assalomu alaykum aziz opa singillarim kuzatuvchilarimiz kanalimizga xush kelibsiz bugun yana bir mazali shirinlik retsepti bilan sizlar bilan bo'lishaman juda judayam mazali chiroyli chiqadi og'izda erib ketadigan shirinlik bo'ladi videoni kuzatishda davom etamiz kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib yonidagi qo'ng'iroqcha belgisini ham bosib qo'ysangiz ertangi chiqayotgan videolarimdan xabardor bo'lib turasiz birinchi bo'lib xamirni tayyorlab olamiz buning uchun 8 ta tuxumlarni oq ok sarig'idan ajratib tayyorlab olamiz oqini холодильникka qo'yib turamiz sariq'ni hozir xamirga ishlatamiz unni o'lchab olamiz 800 g unni o'lchab oldim elakdan o'tkazib. unni ichiga yarim choy qoshiq tuz bir osh qoshiq to'ldirmasdan разрыхitelь solib aralashtiribamiz ichiga besh yuz gramm margarin yoki saryog'ni qirg'ichcha katta tishidan o'tkazib olamiz margarin yoki saryog'ni muzlatgichdan olib qirg'ichdan o'tkazib kukun holiga keltirib xamir qilsak agar tayyor bo'lganidan keyin og'izda erib ketadigan песочный xamir bo'ladi hammasini o'tkazib olganimizdan keyin endi qo'limiz bilan yaxshilab ezib mana shunaqa kukun holiga keltirib olamiz judayam ko'p aralashtirib yubormaymiz xamir orasiga boyagi ajratib olgan sakkizta tuxum sarig'ini solib ustidan qattiq solib aralashtirib xamir qoramiz xamirni ko'p mushtlamaymiz oralari mana shunaqa bo'ladi ko'p mushlab mushtlabyubormaymiz 3 ga bo'lib salofan o'rab muzlatgichga 2 soatga qo'yib turamiz zuvalalarni bir xil olishga harakat qilamiz listga yoyilganida hammasi bir xil bo'lib chiqishi uchun gaz duxovkamizni yoqib qizdirib qo'yamiz mandagi xamirlar muzlatgichda ikki soat turdi qattiqqina bo'lib qotdi listga pergament qog'oz solib har bitta xamirni alohida listlarga qirg'icha kattactishidan o'tkazib chiqazib olamiz chetlarini tekislab hammasini formasini bir xil qilishga harakat qilamiz endi boyiga olib qo'yilgan ta tuxum oqini холодилnikdan olib ko'pirtirishni boshlaymiz yaxshilab ko'pirtirganimizdan keyin ichiga 450 g shakar soldim masalliqlarni aniq miqdorini videoni oxirida opisaniyada yozib qoldiraman yaxshilab ko'pirtiramiz bezagimiz yaxshi ko'pirishi kerak 7-8 minut atrofida yaxshilab ko'pirtiramiz shakarlari erib mana shunaqa qattiqqina bezak holiga kelganidan keyin ichiga to'rt besh tomchi limon suvidan qo'shib yana bir minut mikserlab mikserlamiz bezakni uchga bo'lib olamiz uchta xamirga bir xil bo'linishi uchun konditer qopchaga nasadkani solib Bezeni chiqarishni boshlaymiz uydagi bor xohlagan nasadka bilan chiqarsangiz bo'laditez tayyor bo'lishi uchun man uchta listni bir martada gaz duxovkaga solib pishiraman agar sizda bir martada uchtasini pishirish imkoni bo'lmasa u holda hali ko'pirtirilmagan tuxum oqini uchga bo'lib olib xamir ustiga har bittasini alohida alohida mikserlab tayyorlasangiz ham bo'ladi agar listingiz bitta bo'lsa bo'lsayong'oqni maydalab ustalariga sepdim yong'oqni judaham mayda qilib yubormaymiz endi bularni qizigan gaz duxovkasida bir yuz oltmish gradusda qirq besh ellik minut davomida pishirishga qo'yamiz mana duxovkadan oldim uchalasi ham bir martada tayyor bo'ladi bezaklari qotgan qo'lingiz bilan bosib ko'rganingizda qattiqqina bezak bo'ladi endi bularni sovuguncha krem tayyorlaymiz kremi uchun xona haroratida yumshagan 180 yuz sakson yoğ, gramm ishlatamiz margarin emas yaxshilab mikserlab krem holiga keltirib olamiz ichiga 700 ml millilitr сгushenный moloko quyib mikserlashni davom ettiramiz bu shirinligimiz uchun krem mana shunaqa suyuq bo'lishi kerak suyuqroq krem bo'ladi ustilariga quyilishi oson bo'lishi uchun bu Bo tayyorlagan kremimiz uchtasiga ham bemalol yetadi har qavatini yaxshilab kremlab chiqamiz shirinligimiz deyarli tayyor tayyor bo'lganidan keyin bir ikki soatga xona haroratida qoldirsak kremlari yanayam singib mazali bo'lib turadi videoga oralarini ham kesib ko'rsatdim har qavatlari песочный og'izda erib ketadigan juda ham mazali shirinlik chiqadi albatta tayyorlab ko'ring video sizlarga yoqqan bo'lsa layk bosib kommentariyda izohlaringizni yozib qoldiring kanalga obuna bo'lib videolarimizni kuzatishni davom etqizing e'tiboringiz uchun rahmat sog' salomat bo'ling